Har qanday taraqqiyotning asosi bu albatta ishtiyoqdir. Bitta ishni siz yolg'iz yakka qilinayotgan bo'lsangiz, unga siz ko'proq vaqt ajratishingiz mumkin. Belgilangan maqsad, belgilangan ishni ana shu belgilangan vaqtda amalga oshiradi. Daryo bor ekan, men o'ta olmayman u yoqqa demaymiz-ku. Lekin vaqt tadbirkorlikda juda ham muhim narsa hisoblanadi. Tadbirkorlik mana shunaqa bo'lar ekan. Birni ikki qilish, kerak bo'lsa ko'priga quraman deb harakat qilish. Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar. Sizlar bilan yana biznes sfera loyihasi. Har qanday taraqqiyotning asosi bu albatta ishtiyoqdir. Faqatgina uning yordamida biz barcha narsaga erishishimiz mumkin. Jamiyatimizdagi ayollarning nafaqat barcha sohada faolligini, balki o'z imkoniyatlarini ishga solgan holda birma-bir pog'onalarni zabt etayotganliklarini va bir qancha yutuqlarga erishayotganliklarini ko'rishimiz mumkin. Bugungi suhbatdoshimiz ham mana shunday muvaffaqiyat egasi. Yosh, shijoatli va mehnatsevar tadbirkor ayol Gulbahor Tojimirzayeva. Assalomu alaykum Gulbahor opa, xush kelibsiz. Gulbahor Tojimirzayeva 1991-yil Namangan viloyati Yangiqo'rg'on tumanida ziyolilar oilasida tavallud topgan. 15 yil davomida Xitoy Xalq Respublikasida yashab, 2 yil avval O'zbekistonga qaytishga qaror qilgan. Buning asosiy sababi O'zbekistonda bo'layotgan o'zgarishlar, kiritilayotgan investitsiyalar va tadbirkorlarga berilayotgan e'tibor hamda qo'llab-quvvatlashlardan unumli foydalanish. Shu bilan birga o'z biznes faoliyatini yo'lga qo'yish bo'lgan. Hozirgi kunda BA Holding brendi ostida chet el investitsiyalarini O'zbekistonga jalb qilish bilan shug'ullanib kelmoqda. Umuman tadbirkorlikni boshlashdagi ilk qadamlaringizni eslasak, umuman nimadan boshlagansiz va nima sababdan aynan tadbirkorlik yo'nalishiga ketgansiz? O'zi tadbirkor degani, o'zi bu so'z juda ham qiziq so'z, chunki tadbirkor hamma ham tadbirkor bo'la olmaydi. Bunga qanaqadir bir talant, mahorat deydimi yoki bir qanaqadir qiziqishmi bo'lish kerak. O'zi bunga nazar tashlaydigan bo'lsam, tadbirkorlikni bolalik paytimdan boshlagan ekanman. Hali ham esimda, bundan 20 yil avval adam chaqirib yonlariga, qizim, mana sizlarga men bir pul beraman, mana 1,5 ming so'mdan pul beraman. Mana shu pulni olinglarda, bir oy davomida qani kim mana shu pulni qanchaga ko'paytira oladi? Bizga shunaqa bir qiziq topshiriq berdilar. O'ylab, u paytda Namanganda yashardik. Namanganda o'sha ulgurji savdo bozori bor edi, Sardoba degan bozor. Yakshanba kuni borib, o'sha yerda aylanib, ko'rib, har xil narsalarni qiziqib ko'rdimda. O'sha yerda Xitoydan keladigan har xil ajoyib bir yopishtiradigan qog'ozlar bor edi. Buni endi ruschada naklejka deydi. Juda ham bir jimjimador, har xil rangli, qiziqarli shunaqa narsalar. Shularga ko'zim tushdi-da, shularni xarid qildim. Keyin mana shu narsalarni qirqib chiqdim. Birma-bir qirqib, donalab ularga sotdim. Donalab sotib qilganimdan keyin vaqt o'tib, kundan-kunga meni xaridorlarim shu mahsulotimni xaridorlari ko'payib bordi. Nafaqat o'zimni sinfdoshlarim, boshqa qo'shni sinfdagi boshqa tengdoshlarim ham hammasi o'sha tanaffusdan keyin menga kelib, Gulbahor bormi, Gulbahordan biz shu narsani olaylik deb qiziqib ketishdi. Shu holatda bir oy davom etdi. Bir oy davomida men o'zimni tadbirkorlik biznesimni, bir kichik biznesimni boshladim. Bir oydan keyin yig'ilgan hamma pullarni sanab chiqsam, 1,5 ming so'm pul 6 ming so'm bo'lib qoldi. Shunda bildim, demak, tadbirkorlik mana shunaqa bo'lar ekan. Birni ikki qilish, birni yo'q qilish emas, birni ikki qilish degani ekan degan tushuncha paydo bo'ldi. Shu paytlardan otamni bizga bo'lgan bergan motivatsiyalaridan tadbirkorlikka qiziqish paydo bo'ldi. Undan keyin Xitoyga ketdim. Xitoyda Xitoy tilini o'rganib, men albatta Xitoy tilini yaxshi o'rganaman. Tengdoshlarimdan ancha oldinlab ketishga harakat qilaman. Kelajakda albatta mana shu Xitoy tili menga yordam beradi degan fikr bilan Xitoyga o'qishga ketdim. Xitoyga borganimdan keyin ham u yoqda faqat o'qish bilan cheklanib qolmasdan o'sha izlanib, qani nima narsalarda yana faoliyat olib borsa bo'ladi, shularni o'rganishni boshladim. Faoliyatim davomida keyinchalik Xitoyda o'qishga kirdim. O'qishga kirganimdan keyin har xil ko'rgazmalar bo'ladi. Chet el ko'rgazmalari,
Men o'sha paytda Guanchjouda Xitoy Janubiy Xitoy Agrar universitetiga o'qishga kirganman. Iqtisod sohasida o'qishni boshladim. Ayniqsa Guanchjouda Kanton yarmarkasi degan ko'rgazma bo'ladi. Har yili bo'lib o'tadi. Bir yilda 2 marotaba bo'ladi. Va qisqa muddat bor, yo'q 3 kun bo'lib o'tadi. Butun dunyodan, butun qit'alardan odamlar keladi. Osiyodan, Yevropadan, Arab davlatlari, hattoki Afrika davlatlaridan ham xaridorlar keladi. Mana shu ko'rgazmada tarjimonlik qildim. Undan tashqari volontyorlik ham qildim. Keyin borib-borib vaqt o'tgan sari mana o'sha o'zimni xaridor klientlarim deydi, nima deydi. Shular ko'payib bordi. Kundan-kunga ko'payib Gulbahor bizga ham yordam bera olasizmi? Biz ham bormoqchimiz O'zbekistondan, Qozog'istondan, Turkmanistondan klientlar bor edi. Keyin shu insonlarga yordam bergan sarim klientlarim soni oshib 100 dan oshib ketdi. Va ulardan shunaqa taklif tushdi. Siz mana shu Xitoyda bir korxona tashkil qiling. Mana shu korxonada bizga yordam bering. Yuklarimizni, har xil mahsulotlar, Xitoydan olinadigan texnikalarni sizni korxonangiz orqali O'zbekistonga import qilib olib kelinglar deyishdi. Yaxshi fikr dedimda, qanaqa bo'lar ekan deb izlanib, o'sha o'qish paytimda birinchi korxonamga asos soldim. Bu korxonam hozirgi kunda ham faoliyat olib boryapti. Asosiy faoliyat turimiz o'sha Xitoydagi mahsulotlarni, har xil texnikalar, maishiy texnikalar bor. Undan tashqari har xil xomashyolar bor, O'zbekistonda foydalaniladigan. Shularni O'zbekistonga eksport qilish bilan shug'ullanadi. Qolaversa, O'zbekistonda hozirgi kunda juda ko'p yalpi ichki mahsulotlarimizni Xitoyga ham eksport qilyapmiz. Hozirgi kunda O'zbekistonda jahon, ya'ni chet el investitsiyasini O'zbekistonga jalb qildik. O'zbekistonga shaxsan o'zim ham investitsiya kiritdim. Hozirgi kunda biz BE Holding brendi ostida turli xil korxonalarda, turli xil loyihalarni ishga soldik. Va biz asosan plastmassa mahsulotlarini ishlab chiqarish, metal mahsulotlari, qog'oz mahsulotlarini ishlab chiqarish bilan shug'ullanuvchi korxonalarga asos soldik. Bundan tashqari biz turar hamda noturar binolarni qurish bilan hozirgi kunda shug'ullanamiz. Ko'p yillar davomida Xitoy davlatida yashagansiz, nafaqat yashash balki tadbirkorlik bilan ham shug'ullangansiz. Lekin O'zbekistonga qaytganingizdan keyin aynan tadbirkorlik yo'nalishida Xitoy qaysi tajribasini o'zingizning biznesingizda qo'lladingiz yoki qo'llamoqchisiz? Xitoyda qariyb 15 yil yashagan bo'lsam, Xitoylarda bir ajoyib hislat bor. Ular har bitta mana shu belgilangan maqsad, belgilangan ishni ana shu belgilangan vaqtda amalga oshiradi. Masalan, biz siz bilan qanaqadir uchrashuv yoki qanaqadir loyihani kelishishga masalan yig'ildik. Mana shu yig'iladigan vaqtimiz ham aynan belgilangan vaqtda, belgilangan prinsip asosida amalga oshiriladi. Shu narsada men Xitoylarga ko'p o'sha taqlid qilishga harakat qilaman, Xitoylardan ko'proq o'rganishga harakat qilaman. Shu men o'ylaymanki, Xitoy xalqini nima uchun Xitoy davlati hozirgi kunda shu darajada rivojlanib ketdi? Iqtisod, ayniqsa iqtisod tomonidan. Chunki Xitoylarda birinchidan o'sha vaqtga punktualnilik, har bitta o'sha belgilangan soniyalar hammasini vaqtni nima desa bo'ladi, tejash shu narsalardan. Qolaversa, juda bitta belgilangan ishni juda ham tez bajarishadi. Jamoa bilan birgalikda ishlashadi. Masalan, agar bitta ishni siz yolg'iz yakka qilinayotgan bo'lsangiz, unga sizga ko'proq vaqt ajratishingiz mumkin. Lekin vaqt tadbirkorlikda juda ham muhim narsa hisoblanadi. Agar siz vaqtni tejashni bilmasangiz, vaqt qadriga yetmasangiz, siz tadbirkorlikda unaqa katta muvaffaqiyatlarga erisha olmaysiz yoki erishishingiz juda ham qiyin bo'ladi. BE Holding ochilishdan, o'zimman tashkil etishdan asosiy maqsad nima bo'lgandi va O'zbekistonda shu tadbirkorlik yo'nalishini boshladingiz va o'zingizni qanchalik ko'nglingiz to'layapti shu faoliyatingizda? O'sha o'qish paytimda yo'q, biz korxonalarga investitsiyalar jalb qilishni boshladik. U paytda bizda hali BE Holding degan bu brend yo'q edi. Biz keyinchalik o'sha korxonalarni ishga tushirishimiz, o'zimizning harakatimiz, qolaversa bizning hamkorlarimizni bizga bo'lgan ishonchi, mana shu Xitoy hamkorlar bilan bo'lgan bizning muvaffaqiyatli loyihalarimiz bizning mana shu brendni tashkil qilishimizga, yaratishimizga sababchi bo'ldi. Bu brend orqali biz hozirgi kunda asosiy maqsadlarimizdan biri O'zbekistonda muvaffaqiyatli loyihalarni yo'lga qo'yish, davlatimizning rivojlanishida oz bo'lsa-da o'zimizning hissamizni qo'shish hamda O'zbekistondagi hozirgi kundagi yoshlar, tadbirkorlarni mana shu o'zining yo'nalishini tanlashida ularga
kerakli bo'lgan o'zimizning ma'lumotlarimizni yetkazib berish, ularga o'zimizdan imkoniyatimiz darajasida to'g'ri maslahatlarni berish deb o'ylayman. Bugungi qilayotgan ishlarimiz, qilayotgan loyihalarimiz bo'yicha men o'ylaymanki, juda katta muvaffaqiyat demayman, lekin ma'lum bir darajada muvaffaqiyatga erishdik. Va mana shu ishlarimiz davomida albatta xatoliklar, qandaydir kamchiliklar bo'ladi, lekin mana shu kamchiliklar ortida bizning tinimsiz mehnatimiz, harakatimiz yotibdi. O'ylaymanki, mana shu kamchiliklar, xatolar bo'lgan sari inson ulg'ayib, rivojlanib, yana ham takomillashib boraveradi. Gulbahor opa, mana boshqa ayol tadbirkorlarga qaraganda o'zingizni mehnatingiz va shijoatingiz bilan omma e'tiboriga tushib ulgurgansiz. Nima deb o'ylaysiz, bugungi kunda O'zbekistonda umuman tadbirkor ayol bo'lish qanchalik oson? Ayol kishi qachonki muvaffaqiyatli bo'la oladi, u qachonki mana shu insoniyligini yo'qotmasdan, kamtar, har birta sohada, har birta qilayotgan ishida, biznesida insonlardan yashirmasdan, nima desa bo'ladi, ochiq-oydin, hammaga bir xilda munosabatda bo'lib, shunaqa bo'lgan insongina rivojlana oladi deb o'ylayman. Nimaga aynan ayollar deb ta'kidlab o'tayapman? Chunki ayollarda shunaqa bir hislat borki, o'zidan boshqa ayollarni rivojlanishni uncha xohlamaydi. Endi bunaqa tadbirkorlar ham bor. Hammasi ham bunaqa tadbirkor demoqchi emasman, lekin ayollarda bir-birini shu ko'ra olmaslik hislatlari, shunaqa narsalar bo'ladi. Lekin bu hislat, men o'ylaymanki, tadbirkorlikda ayol kishini muvaffaqiyatga erishishida katta ta'sir qiladi va to'sqinlik qiladi. Shuning uchun tadbirkor inson doimo oqilona harakat qilib, aql-idrok bilan, mehnat bilan harakat qilsa, kamtar bo'lsa, kamtarga faqat kamol bo'ladi deb o'ylayman. Shu o'rinda nafaqat oson, balki qiyin tomonlarini ham aytsak, misol uchun davlat tashkilotlari, turli korxonalar bilan bevosita ish olib borasiz. Ularda ayol sifatida ish olib borish qanchalik qiyinchilik tug'diradi? Yoki deylik, mana subordinatsiya saqlash qanchalik muhim ayolga? Shularga siz qanaqa qaraysiz? Ayol kishi biznesda ham, qolaversa davlat tashkilotlarida ham o'zi faoliyat olib borishi bir juda ham mahorat talab qiladi, qiyin kasb deb o'ylayman. Nimaga? Chunki ayol kishi o'zi oilada bir ona, kimdir rafiqasi, qolaversa kimdir kelini, uni o'zi uyda ham qiladigan ishlari bir talaygina. Mana shu ishlar turib ayol kishi shulardan tashqari yana jamiyatda faoliyat olib borish kerak. Jamiyatda faoliyat olib borish o'zi ham bitta bir mahorat. Davlat ishida mana ko'ramiz, juda ham kuchli hozirgi kunda yetishib kelayotgan yosh ayollarimiz, qolaversa hozirgi kunda jamiyatimizda yuqori pog'onalarni egallagan namunali ayol rahbarlarimiz bor. Bu ayollarni biz juda ham hurmat qilamiz. Ular bizga doimiy hayot yo'limizda ularga qarab intilishimizga, ulardan nimandir o'rganishimizga yordam beradi, ko'mak beradi. Ayol kishining o'rni hozirgi kunda erkaklar bilan barobar desa ham bo'ladi. Mana ayol kishi qanaqa fikri bo'lsa, u xoh davlatda bo'lsin, xoh tadbirkorlikda bo'lsin, xoh boshqa joyda bo'lsin, o'zining fikrini erkin ifodalay oladi, erkin ayta oladi. Hech kim uni masalan, "Mana u fikr, mana u gapni gapirma" yoki "Mana u ishni qilmaysan" yoki "Bu narsa bo'lmaydi" degan to'siqlar yo'q. Bu O'zbekistonni rivojlangandan, hozirgi kunda yangi O'zbekistonda bo'layotgan islohotlar, qolaversa O'zbekistondagi aholini har tomonlama bilimi, huquqiy bilimi, ijtimoiy bilimlarini o'sganidan dalolat beradi. Umuman olganda, biznesni boshlashda birinchi nimaga ahamiyat berish kerak? Muhim jihat nimada? Qaysidir ma'noda omad muhimroqmi yoki moliyaviy qo'llab-quvvatlashmi? Nima deb o'ylaysiz? Biznesni, tadbirkorlikni boshlashda birinchi navbatda omaddan ham ko'ra o'sha insonning o'zini harakati muhim deb o'ylayman. Birinchi navbatda maqsad, inson oldiga maqsad qo'yish kerak. Mana men mana shu biznesni yuritmoqchiman yoki mana shu sohada tadbirkorlik qilmoqchiman. Bu narsaga qay darajada o'zim tayyorman va bu sohani qay darajada o'zim bilaman, bunga qay darajada qiziqishim bor. Shu narsani mukammal bilib, shu narsaga qarab odam maqsad qo'yib va mana shu maqsad sari intilsa, tinimsiz mehnat qilsa, harakat qilsa, umid bo'lsa insonda, bu uni muvaffaqiyatini bitta kalit hisoblanadi. Bu birinchi kalit. Chunki
Har bir odamning starti har xil boshlanadi. Biznesdagi start ham xuddi shunaqa. Kimdadir, misol uchun 1 million AQSh dollari bor. Kimdadir 100 ming AQSh dollari bor. Bu narsa bilan biz mana shu 100 ming AQSh dollari bor insonni muvaffaqiyatsiz yoki omadsiz deya olmaymiz. 1 million AQSh dollari bo'lgan inson agar ana shu biznesi to'g'ri o'sha to'g'ri yo'ldan ketmasa, yo'nalishni to'g'ri tanlamasa, unga to'g'ri yondashmasa yoki unga to'g'ri o'sha tinimsiz mehnat qilmasa, u ham muvaffaqiyatga erishmasligi mumkin. Lekin oddiy 100 ming dollar bilan biznesni boshlagan birorta tadbirkor agar u maqsadni to'g'ri qo'yib, mana men masalan hozir bu 1 yil davomida mana shu sotuvimni hajmini qanchaga yetkazaman? Mahsulotimni yoki ishlab chiqarish hajmini qanchaga yetkazaman? 1 yilda demak men shuncha daromadga kiraman. 2 yilda nima ish qilaman? 5 yil davomida men mana shu biznesni qay darajagacha yetkazaman? Shu narsani agar aniq biz maqsad qilib olsak, o'zimizga 5 yillik strategik planni tuzib olsak, har qanday inson o'sha muvaffaqiyatga erishishi mumkin. Dunyoda millionlab o'zini o'sha aksiyalarga ega korxonalar bor, shu korxonalarning rahbarlari bor. Shu rahbarlarni so'ziga do e'tibor beramanda, haqiqatan shu gapi juda ham to'g'ri aytilgan. Omadni shansi ushlab qolish faqat o'zimizga bog'liq. Harakatimizga bog'liq. Sizni o'zingiz muvaffaqiyatingiz kaliti nimada deb o'ylaysiz? Shaxsan o'zimni muvaffaqiyatimning kaliti mehnatda deb o'ylayman. Chunki mana yoshligimdan 6 yoshimdan oladigan bo'lsam, bo'lib o'tgan barcha hayotimdagi shu voqealar, taqdir, har xil hayotdagi burilish, qiyinchiliklar, shularga qaramasdan men o'sha hayotda tanlagan yo'limda doimo harakatlanishdan to'xtamagan ekanman. Ya'ni mehnat qilishdan to'xtamagan ekanman. Xoh qiyinchilik bo'lsin, xoh o'sha narsa qo'lidan kelmasdan, masalan, tadbirkorlikda baribir nima deydi? O'sha biznesda muvaffaqiyatga erishmaslik, yutqizish, shunaqa holatlar bo'ladi. Ana shu yutqizishdan keyin ham o'zimda qanaqadir energiya, kuch topib, nima qildi? Bu safar chiqmagan bo'lsa, keyingi safar chiqadi. Albatta urinishing kerak, harakat qilishing kerak. Inson harakat qilsa, intilsa, albatta o'sha narsaga erishadi degan fikr bo'lgan. Bir oddiy hayotimdagi misol keltiraman. Mana yoshligimda karate bilan shug'ullanganman, sport turi bilan. Karatega juda ham qiziqqanman, 7 yil davomida karate bilan shug'ullanganman. Har bitta musobaqaga chiqishdan avval sportsmen odam shug'ullanadi, o'zini ustida ishlaydi, harakat qiladi va siz o'sha narsaga jangga tayyor bo'lishingiz kerak. Jangga qay darajada tayyor bo'lgan bo'lsangiz, shu darajada siz o'zingizga yarasha natijaga erishasiz. Yana bitta narsaga shu amin bo'ldim. Mana jangga chiqdingiz, ringga chiqdingiz. Ringga chiqqaningizda o'sha raqibingizni siz ichini ko'ra olishingiz kerak. Siz agar o'sha raqibni seza olsangiz, siz ana shunda g'alabaga erishasiz. Agar siz bu narsani seza olmasangiz, siz mag'lubiyatga uchraysiz. Menda hayotimda shu sportda mag'lubiyatga uchrash holatlari ham bo'lgan. Mag'lubiyatga uchragan holatda men masalan har bir inson ham ruh cho'kib qoladi. Ey, men yutqizdim. Men kuchsiz ekanman. U odam mendan kuchli ekan har tomonlama. Demak, uni omadi keldi. Men omadsizman degan bunaqa fikr bo'lmasligi kerak. Har safar menda mag'lubiyat bo'lganda men aytardim. Ey, sen hozir yutqizdingmi? Demak, keyingi safar albatta yutasan. Ikki barobar harakat qilasan. Nimaga yutqizding? Demak, mana u joyda xato qilding. Shu joyda, demak, mana shu zarbada ko'proq ishlash kerak. O'sha taktikada, o'sha prinsipda ko'proq ishlasam, men albatta shu narsaga erishaman, yutaman deb harakat qilganman. O'zimga o'zim motivatsiya berardim. Albatta, yon atrofingizdagi insonlarning energiyasi ham bu narsaga ta'sir qiladi. Oilaviy muhitda ham bizda xuddi shunaqa. Mani otam ham shunaqa insonlar. Hayotda bu yoqda mana joyda to'siq qo'yildimi oldimizga? Nima qildi to'siq qo'yilsa? O'sha devori ham oshibdi. Hech qachon aytma, mana bu ish bo'lmaydi. Yo'q, bu narsa amalga oshmaydi demagin deylar. O'zingga o'zing to'siq qo'yib olsan. Sen hayotda inson o'ziga doimo yo'l ochish kerak. O'zingga o'zing to'siq qo'ydingmi? Demak, bu sizni mag'lubiyatga uchrashingizga 50% o'zingizga o'zingiz mag'lubiyatni to'g'ri tasdiqlab qo'yapsiz-da. Hozirgi kunda bizdagi yosh tadbirkorlar, yoshlarni fikrlashida
Men o'ylayman, hammani emas, ma'lum bir yoshlarni shunaqa fikri borki, ha, meni hozir birorta bir tanishim, yo ortimda qanaqadir qo'llab-quvvatlovchi bitta odam, yoki tog'am, yoki bo'lmasam adam, yoki kimdir meni qo'llab-quvvatlasa, menga qanaqadir rus tilida aytganda podjerishka bersa, men o'shanda o'sha narsaga yetisha olaman. Bo'lmasam bu narsani iloji yo'q, bo'lmaydi. Deb o'ylagan shunaqa fikrlar bordi. Ya'ni tanish bilishing bo'lsa bitta joyda o'sha ishing bitadi-da, deydi. Bu eng katta xato. Nimaga desangiz, chunki mana shuncha chet el davlatlarini ko'rdim, o'zim ham chet el davlatida musofir bo'lib yashadim. Bu yoqda mana shunaqa davlatlarda hech qanaqa bu tanish bilishchilik yoki kim kimidir qo'llab-quvvatlab ketsagina bitta narsaga erishish degan holatlar yo'q. Millionlab, milliardlab aholilar harakat qiladi, mehnat qiladi. Hamma insonlar bir xil. Ba'zilari sal maro bo'lishi mumkin, pastroq, ba'zilari yuqori, lekin insonlarning harakati bir xil. Mana shaharda ko'rsangiz, harakatlanishi tempi juda ham yuqori. Men O'zbekistonga kelganimdan keyin shuni sezdim farqini. Biz har doim ham aytishimiz kerak, men yolg'iz o'zimman. Mana shu hayot bir uzoq yo'l. Mana shu yo'lda bitta bir o'zimman, yakkaman. Hech kim yo'q. Mana insonlar hammasi meni ortimda qoldi. Demak, u yoqqa qanoq qarash kerak. O'sha yo'lda har narsa bo'lishi mumkin. Yo'limizdan to'siq chiqishi mumkin, qanaqadir bir zilzila bo'lishi mumkin, do'l yog'ishi mumkin, qor yog'ishi mumkin, yoki bo'lmasam oldimizda qanaqadir bitta daryo yo'q, bir dengiz chiqib qoldi. Nima qilamiz? A, daryo bor ekan, men o'ta olmayman u yoqqa demaymiz-ku. Biz o'sha paytda daryo bormi? Bo'ldi, o'sha daryoni ham kerak bo'lsa kechib o'taman. Kechib o'tish imkoniyati yo'qmi? Kerak bo'lsa ko'priga quraman deb harakat qilish kerak. Men yoshlarga maslahatim, hayotda o'zini ko'prigini qura olish kerak. Har bir inson shuni maqsad qilish kerak. Umuman bugungi kunda mamlakatimizda olib borayotgan islohotlar to'g'risida gaplashsak, ya'ni bugungi kunda tadbirkorlar uchun bir qancha imkoniyatlar yaratilyapti. Shu xususda nima deb o'ylaysiz? Umuman mamlakatda qanchalik o'sish bo'la oldi tadbirkorlik sohasida? Tadbirkorlik sohasida o'ylaymanki, juda ham katta imkoniyatlar berilyapti. Chunki mana o'zimiz bundan oldin 10 yil oldinga bir nazar tashlasak, 10 yil oldin demayman, bor yo'q mana 6-7 yil oldin ham oddiy bir konvertatsiya. Mana pul o'zimizda masalan so'm bor. Shuni konvertatsiya qilib Xitoyga chiqarish kerak tadbirkor. Nimadir texnikani xarid qilish kerak. Mana biz ular bilan hamkorlik qilamizda. Tadbirkor shu narsani aytadi. Voy, men hozir konvertatsiya qilishim muammo bo'lyapti, kutib turinglar. Qachon buni zakaz qilinadi yoki buyurtma beramiz bu zavodga deb so'rasak, hozir meni konvertatsiya hal bo'lsin, o'shandan keyin bir nima qilamiz degan gaplar bo'lganda, mana hozirgi kunda konvertatsiya muammosi degan narsa umuman yo'q. Hammani esidan chiqib ketdi tadbirkorlar. Bu bizni hozirgi kunda o'zgarishlar, biz tadbirkorlarga berayotgan yordamlar eng katta yordamlardan biri deb o'ylayman. Bundan tashqari davlatimizda mana pul birligini ayirboshlash, boshqa shu narsalarda bankda sistemasida, bozor bank sistemasida ham to'laqonli bir xillikka, tenglikka erishildi. Buni nafaqat biz, hattoki chet ellik tadbirkorlar ham aytayapti. Qolaversa bizni davlatimiz rahbari prezidentimiz borayotgan islohotlari ular mana tadbirkorlarni tadbirkormi? Bemalol nima qilmoqchisan? Qaysi sohani masalan yuritmoqchisan? Har qanday imkoniyat yaratib berilyapti. Mana erkin iqtisodiy zonalar tashkil qilindi. Erkin iqtisodiy zonada juda ko'p soliqlardan ozodmiz. Yer solig'idan ozodmiz. Korxona masalan daromad solig'idan ozodmiz. Boshqa soliqlardan ozodmiz. Buni o'zi ham bizga juda katta imkoniyatdi. Hayotdagi ishoringiz bormi yoki nimadandir motivatsiya olasizmi? Hayotdagi mana shiorim faqat olg'a intilish, hech qachon taslim bo'lmaslik. Bu nafaqat mana shiorim, balki bizning oilamiz shiori. Bolalik paytimizdan otam shu narsaga o'rgatganlar. Bizning oilamizda bitta bir ajoyib bir rasm turadi, u chet eldan kelgan. Unda ko'rsangiz, bitta g'oz turadi-da. G'ozni og'zida baqa turadi, qurbaqa. G'oz o'sha qurbaqani butun imkoniyati darajasida uni o'sha tishlab, unga hamla qilib, uni yeyishga harakat qiladi. Lekin bu baqa qo'llari bilan o'sha g'ozni bo'ynini qisadi. Mana shu narsa, shu rasm nimani anglatadi?
Bu rasm har bir insonni hayotda unga kelayotgan har qanday qiyinchilik, har qanday holatlar mana shularga nisbatan uni harakatini bildiradi. O'shaning uchun men o'ylaymanki, bu bizning shiorimiz. Men umid qilardimki, bu shior nafaqat bizning oilamizni yoki meni shiorim, balki butun O'zbekiston xalqining shiori bo'lishini xohlardim. Biz ham kelajakda bizga qanaqa holat bo'lsin, hayotda nima tashvish, nima muammolar bo'lishiga qaramasdan doimo harakatdan to'xtamasligimiz kerak. Biz umidni yo'qotmasligimiz kerak. Umidimiz bo'lsa, biz albatta o'sha to'siqlardan o'tamiz. Kelajakdagi rejalaringiz to'g'risida bo'lsangiz, ya'ni Gulbahor Tojimirzayeva 5 yil, 10 yildan keyin o'zini qayerda va qanday tasavvur qiladi? Kelajakdagi rejalarimiz juda ham ulkan. Hozirgi kunda mana shu Be Holding brendi ostida biz metallurgiya sohasini rivojlantiryapmiz. Mana shu sohada Namangan metallurgiya zavodi loyihamiz juda ham muvaffaqiyatli loyiha bo'lib yetishdi. Qolaversa, plastmassa sohasida mahsulotlarni ishlab chiqaryapmiz. Toshkent plast polimer loyihasi ham juda ham muvaffaqiyatli loyihalarimizdan biri. Bundan tashqari biz qurilishda ham mana o'zi aytib o'tganimdek faoliyat olib boryapmiz. Chet eldan ham tadbirkorlarni taklif qilyapmiz. Bundan tashqari media sohasida, agro sohasida, meditsina sohasida va IT sohalarida faoliyatimizni olib boryapmiz. Va kelajakda mana shu qisqa 5 yil ichida bizni oldimizga qo'ygan yuqori maqsadlarimizdan biri bu yangi texnologiyalar, innovatsion texnologiyalarni O'zbekistonga olib kirish va mana shularga investitsiyani jalb qilish va shu sohada o'zimizni imkoniyatlarimizni sinash, qolaversa hozirgi korxonalarimizni dunyo bozoriga olib chiqish. Ba'zi insonlarda shunaqa tushuncha borki, men eshitib qolaman. Ha, buni bir orqasida odam turibdi-da, buni bir amakisi bor yoki buni bir qarindoshi bor-da, qo'llab turibdi. Otasi bor, buni o'sha qanchadir puli bor, o'shanga bu rivojlanyapti-da, chiqib yuribdi degan gaplar ham bo'ldi-da. Shu insonlarga qarata men bir o'zimni bugun ko'rsatuvda shu javobimni aytmoqchiman. Men hayotda shu kungacha erishgan muvaffaqiyatlarim to'g'ri, masalan, har bir insonni ham hayotda yo'l ko'rsatuvchi insoni bo'ladi. Men otam yoki bo'lmasa meni kimdir qarindoshim menga yo'l ko'rsatgan bo'lishi mumkin. Meni yo'ldan to'g'ri yo'l bolam, bu yo'lda yurma degan bo'lishi mumkin. Lekin agar men o'zimni harakatim, mehnatim bo'lmaganda hozirgi bu darajaga erisha olmasdim, chiqa olmasdim. Mana bolaligimda 6 yoshimda qishloqda yashardik. Qishloqda sharoit yo'q. Og'ir sharoitlar. Masalan, o'sha paytlarda rus tilini o'rganish juda qiyin edi. Uni qishloqda o'rganib bo'lmasdi. O'sha paytda otam meni rayonga o'qishga jo'natdilar. Rayondagi o'sha maktabda, rus maktabida rus tilini o'rganishni boshladim. Bizda sharoit yo'q edi. Bizning uyimiz rayonda emas, qishloqda edi. Oddiy bir qishloqdan chiqqanmiz. O'sha paytda 7 yot begona bitta odamni oilasiga meni topshirdilar. Shu odamning oilasida men yashab, shu birov begona insonning oilasida 2 yil yashadim. 2 yil mobaynida 6 yoshli bolani o'sha yerda yashashini siz tasavvur qilib ko'ring. Boshqa muhitda. Hozirgi kunda nafaqat birovning oilasiga borib yashash, hattoki o'zining oilasida yashab, uydagi opa-singillar boshqasi bilan chiqishish, kelishib nima qilish o'zi ham o'zi qiyin, qiyin masala ba'zi bir yoshlar uchun-da. Shunga aytmoqchi bo'lganim, men hayotda musofirchilik, hayotda achchiq holatlarni 6 yoshimdan, bolaligimdan ko'rishni boshlaganman. O'shaning uchun nimaga bu ayol muvaffaqiyatli, chunki buni qanaqadir orqasida bir tog' turibdi-da degan gaplarni sababini aytib qo'ymoqchiman. Agar o'sha paytda o'sha 6 yoshli bola 2 yil davomida agar shu narsaga chidamaganda, shu narsaga qanoat qilib, shu narsaga qanaqadir ko'nikmaganda, hozirgi Gulbahor balki bo'lmasdi. Shunga aytmoqchimanki, hayotdagi muvaffaqiyat faqatgina kimdir qo'llab-quvvatlash orqali emas, balki o'sha insonni o'zini o'zi qo'llab-quvvatlash orqali, o'zida o'sha ishonchni topa olish orqali muvaffaqiyatga erishadi. Bu muvaffaqiyat kalitini bo'lmaydi.